Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Yaxshimisizlar? Mana bugun havomizni qaranglar, qanaqa bulutli, salqin, yoqimli, bozorga aylanishga juda qulay bo'lgan ob-havo bo'lyapti. Mana shuni men sizga mana 60 mingdan beraman shuni. Bosiz. Kelar. Ertaga keladi. Bugun tovar bo'lsamiz, ertaga yangi tovar saqlaymiz. Kelasiz, qorasi, o'ziga ma'qul kelgan tovarni olasiz. Bo'ldi. Keyin mana buningiz hozir. Mana bu. Bu mana tepadagi. Yo, bilyapman, qancha bu? 150 ming mana shunisi, bunisi 800 ming mana shu turishi, katta qalinligidan. Stolga qarab. Menimcha mana bular yaxshi bo'lsa kerak, olib ketishi ham yaxshi bo'ladi. Hammasi olib ketadi. Bo'ldi, mana aka surxondaryolik yigit. Ertaga tovar kelar ekan, kelaverasizlar, serenlar keladi dedi, buldanish, yana ancha narsani aytdilar. Mana Azizbekka yana nimadir ketdi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Charchamasdan. Ligella. Ha, Ligella. Rozovisi. Katta kuchli ketdi. 5 yoshligi. 5 yoshli ketdi. Assalomu alaykum opa. Qalaysiz, Bardovisi ham yaxshimisiz? kelgan. Charchamasingizmi? Kichkinasi ham kelgan. Bananni kichkinasi bor. Banan? Ha? Bananni kichkinasi. Kattasi sotulib Mana bo'ldi. kecha Azizbek menga beruvdilar. Buni ham kichkini bor. Uni qaranglar, asalchaligini. 80 mingligi, chelegisi 50-60 mingligi, 100 minglik tepada onam bilan orqalarda kattasi. Kattasi yo'qda ekan. Mana buni qaranglar. Vashib asalchaligini. Xudo xolisa Spireya bilan Ligella ham ochilishni boshladi. Uni ham yo'qman. Ligella olmoqchiman hali. 4 xil, 5 xil sorti bor. Halol kelaman. Halol kelaman. Bir Ligellasi ham bor. Saro pyostralisniligi. Undan ham qilganmiz. Bu Azizbekka rosa zo'r narsalar kelar ekan. Ha. Hali yana keladi narsalarim deyaptilar. Spireyani qaranglar. Mana kuzatuvchilarim, uyiga kelib oldim men. O'sha kuni yo'ldan olgan qamish bor edi, tabiat inom qilgan. O'shani nima qildingiz qamishni? Ko'rsatmadingiz degan kuzatuvchilarim uchun menga qamishni o'sha kuni hovliga olib borib yaxshilab qoqib, tozalab, keyin sochga sepiladigan prellesdan ishlatdim. Endi unda qotib qolmaydi. Prosta anaqa orasidagi nimalari tushmaslik uchun menga vazaga qo'ydim. Menga. Qaranglar, qanday chiroyli. Hamma narsani sotib olish shart emasdir. Nima dedilaring? Ko'rishguncha deyman. Podpisatsiya bo'lishni esdan chiqarmanglar, like tugmalarini bosinglar, kommentariyada fikrlaringni bildiringlar qizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.